Arzonchiroq 3 xonali kvartira topib bering degan hurmatli obunachilar uchun aynan shunaqasini topib qo'ydik. 4 qavatli панельный дом ni 4-qavatda umumiy maydoni 70 metr kvadratdan iborat bo'lgan xonadonni sotuvga chiqyapti. Manzil: Buxoro shahar, 34-maktab deb kelaverasizlar. Birinchi xonamiz, ikkinchi xonamiz va uchinchi xonamiz. Uyimizni ko'rsatib o'tay. Uyimiz средний remontda, to'liq обой qilingan. Ba'zi bir jihozlar qoladi. Narxini aytib o'tamiz. Narxi 38,5 ming so'ralyapti. Yetmaganiga ikkilamchi kredit asosida xarid qilishlari mumkin. Tashqari eshik, ichki eshiklar, oynalar hammasi almashtirib qo'yilgan zamonaviysiga. Ana bu joy zalimiz. Zalimizni o'zida ko'rishlari mumkin, balkonni qo'shib yuborganlar. Aynan sizlarga taklif qilayotgan uyimiz narxi juda ham zo'r narx. Bundan oldingi video qo'ygan edik. 2 kun ichida uyimiz sotilib ketdi. Ya'ni конечка dagi uyimiz. Xo'p, uyimizda hech qanaqa qilinadigan ortiqcha ishni o'zi yo'q, faqat kirib yashash kerak, xolos. Ko'ryapsizlar, bu tarafdan уже кухня ga o'tamiz. Кухня miz ham компактный gina, to'liq обой qilingan, кухонный набор lar hammasi jihozlab qo'yilgan. Ko'rishlaring mumkin, решётка largacha qilib qo'yibdilar. Hurmatli obunachilar, manzil: Buxoro shahar, 34-maktab. Narxi 38,5 ming so'ralabdi. Uyni narxini 40 ming so'radilar, 38,5 mingga sotamiz deb договор qildik va kelishib oldik. Kelsalaring, o'zlaring ham baho berasizlar. Layk va obuna bo'lish sizdan chiqmasin. Yaxshi kunda ko'rishguncha.